Men pilimni o'rgataman sizlarga, endi mana yoqqa tutmoqdan shuni tutdim. Meni o'zing tutma, mana ber. Yoqqaga tutding avval, berga. Yana o'rga olib boring. Ko'rlami shu. Mana shuna qil tutasizlar, qo'yasizlar. Qara, men yana molda olayapman, molda chiqdi, o'rga chiqdi. Mana shu yerda. Pasro, o'kay, qo'ying. Asta men tibro olib ketdim shunda. Yana mashin tibro olib ketdim. Bitta qovusini olib qatdim. Mana buni ko'rsatib yana qo. To'xtatdim. Qatqimay, to'xtatdim. Hadi.